Navla albatta regionlarga qarab, joyiga qarab tanlanadi. Olma navlan bilamiz, ko'p ham issiqni sevmaydi, chunki olmani kelib chiqishi masalan Olmaota deyiladigan bo'lsa, salqin, o'zi 1000 metrdan yuqori joylar hisoblanadi. Shuning uchun issiqqa mos bo'lgan navlarni topib ekamiz. Endi Qashqadaryo viloyati Chiroqchida bo'lmaganligini hisobga olamiz. Lekin salqin zona, issiq zona bo'lsa kerak degan taxmin bilan uyurlarga Gala navi, Golden navi va Pink Lady navini tavsiya qila olaman. Chunki Pink Lady kech pishgani uchun qizarishga ulguradi. Pushti rang bo'lsa ham, lekin qip-qizil bo'lib o'zgarib pishadi. Shuning uchun navlar tanlash juda ham muhim joyiga qarab. Endi kasalliklarning O'zbekiston bo'ylab keng tarqalishiga sabablardan biri bog'lar ko'payapti. Masalan, bog'lar ko'paygandan keyin bironta bog'da biron yaxshi qaramagandan keyin u yerdan tarqalib, keyinchalik atrofga tarqalib ketaveradi. Shuning uchun bog'lar ko'paygan sari bu narsalar juda ham aktualligi chiqib boraveradi. Masalan, hasharotlar bilan, kasalliklar bilan va o'zi umuman olganda yog'ingarchilikda ob-havoning o'zgarishi, yog'ingarchilik ko'p bo'lishi va odamlarda yangi bir xil dorilarni ko'p ishlatishi, masalan, ximikatlarni o'sha kasallik hasharotlar nazorat qila olmasligiga olib kelib qoladi. Masalan, o'sha eskitdan ishlatilib Nuriel Karate deydi, boshqa dorilar juda ham ko'p ishlatilib kelyapti. Shuning uchun hozir tabiatga kam, insonga kam zararli bo'lgan, yumshoqroq bo'lgan insektisidlar yoki kasalliklarga turlicha bir yaxshiroq ta'sir qila oladigan fungitsidlarni ishlatishadigan bo'lsa, men o'ylayman, kasalliklarda biz zamburug'lik kasalliklar juda ham oson nazorat qila olamiz. Faqat o'sha yomg'irli davrlarda odamlarda dorilarni sepishga bo'lgan bilimini pastligi, ya'ni yomg'ir 20 mm yoqqandan keyin yoki shunaqa dorilar bor, 40 mm yomg'ir yoqqandan keyin qaytadan sepishimiz shart. Bir kun oldin sepgan bo'lsak ham, 10 kun oldin sepgan bo'lsak ham bizatni sepamiz. Bir kun oldin bo'lsa, yana qaytadan sepishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun bilimimizni bu sohada kuchaytirsak, kasalliklar tarqalishi yanada kamayadi. Endi biz asosan KGB usulini giloslarda ishlatamiz, chunki u gilos uchun o'ylab topilgan, ya'ni tikka shoxda, yon shoxsiz bo'lgan, faqat sporda giloslar bilamiz. Shpora deydi rus tilida, o'sha guldasta kurtaklar bo'ladi, ya'ni bir to'da gullarni bir joyda joylashgan bo'ladi. Olmaga o'xshab, masalan, olmalar juda ham ko'p yon shoxlar beradi. Bu yon shoxlarda mevalar olamiz. Tanasida meva olishimiz sal qiyinroq. Shuning uchun KGB usulini biz asosan shoxlarda o'zida tanada meva bera oladigan, masalan, gilosga asosan qo'llaniladi. Lekin shuni bir o'zgartirilgan usullari, ikki o'lchamlik stal va simda qilishimiz mumkin bo'ladi olmalarni. KGB usulini olmaga tavsiya qilmaymiz. Chunki KGB usulida, masalan, o'rtasi ochiq emas, quyoshda kirib kelishi, umar qizarishi olmani xususiyatiga juda ham to'g'ri kelmaydi. Endi toshli, qumli yerlarda bo'ladigan bo'lsa, demak, yerlarda namlikni ushlash juda qiyin va oziqalarni tuproqda ushlab turish juda ham qiyin bo'ladi. Faqat tomchilatib sug'orish tizimi orqali qilinadigan bo'lsa, kuchli o'sadigan payvandliklar, masalan, MM106 ni ham qilish mumkin, faqat navlarni tanlashimiz kerak. Masalan, aytaylik, Pink Lady sekinroq o'sadigan nav bo'lsa, MM106 da toshli joyga tushganda o'sish qiynalishi mumkin. Shuning uchun joyga moslab turib, nafaqat payvandligi tanlaymiz. Masalan, MM111 degan payvandligimiz ham bor. 106 dan tezroq o'sadi va ko'p har xil kasalliklarga ham chidamli va o'sish tezligi yaxshi bo'lgani uchun, masalan, Pink Lady'ga o'sishni sekin tezlatish uchun qilishimiz mumkin. Masalan, ko'pchilik aytishi mumkin, toshli yerlarda ham oddiy mana M9 ham o'sa, 106 ham deyish mumkin, lekin yillar o'tgan sari, masalan, 6-7 yilda maksimal hosilga chiqqanimizda haqiqiy payvanddagi kuchi, tuproqdagi kuchi bilinib qoladi. Birinchi 5 yilda u narsani umuman sezmasligimiz mumkin. O'sib meva qilaveradi. Keyinchalik o'sishimiz orqaga ketib qolishi mumkin. Shuni hisobga olgan holda shunaqangi namda oziqani kam ushlaydigan tuproqlarda tezroq o'sadigan payvanddagilar, masalan, MM111 deb men tavsiya qilaman. Xonadonlarda, masalan, havaskor bog'bonlar qiladi, bitta olma daraxti bo'ladigan bo'lsa, shunga 5 xil, 6 xil, 10 xil navni ham ulash mumkin. Buni hech qanaqangi bir dunyoviy yoki bir diniy tomondan bunga taqiq yo'q, chunki mevalarni navi, o'sha nav boshqa daraxtda ham o'sadi, o'shani bitta daraxtda o'sishini qilish bu hech qanday bir zararli narsa deb o'ylamayman, bemalol yetishtirish mumkin. Keyingi savol shu samarqandlik foydalanuvchimizdan kelibdi, Ravshan akadan. 2014 yil Samarqand viloyatida
Golden Delicious nomli yarim pakana olma ko'chatlarini ekkandim. Ammo mana 6 yil o'tibdiki, hosildorlik nihoyatda past. Daraxtlar katta bo'lgan, ba'zilari umuman somagan, lekin yer unumdor. Nima qilsa hosildorlikni oshirsak bo'ladi. Endi hosilga kirmayotgan o'sish juda ham tez bo'layotgan bo'lishi mumkin, chunki tuproq hosildor deyilyapti bu yerda. Agar o'sish har yili 1 metr, 1.5 metrlab shoxlar o'sayotgan bo'lsa, birinchi sababi shu bo'ladi. Ya'ni daraxtlar sekinlatishimiz kerak. Sekinlatishdirishda juda ham ko'p usullari bor. Daraxtlar o'sishini sekinlatmaganimizcha mevaga kirishi yoki meva hosildorlik hech qachon yuqori bo'lmaydi. Birinchi o'rinda qiladigan ishimiz oktyabr oyida shu kunlarda bahorda kesmoqchi bo'lgan shoxlarni hammasini kesishimiz kerak. Bu hozir kesganimizda mana barkidagi ozuqalar daraxtga ildizga ozuqa sifatida, zaxira sifatida to'planadi va bahorda sarflanadi. Shuning uchun ranglar, barglar rangi o'zgarib, keyin to'kiladi, ya'ni ozuqalari daraxtga qaytadi. Shu narsani qaytmasligi kerak, sababi juda ham kuchli o'sayotgan bo'lsa, bu qo'shimcha zaxira ozuqa bahorda yana ham kuchayishiga olib keladi. Shuning uchun oktyabr oyida kesishimiz kerak. Bahorda kuchli o'sayotgan daraxtlarni hech qachon kesishni tavsiya qilmaymiz. Ya'ni fevralda deylik, masalan, fevral, mart oylarida yaxshisi gullashdan keyin aytaylik 15-20 aprelda gullash tugaydigan bo'lsa, mayda 1-10 kunligida kesish mumkin. Ya'ni oktyabrda va mayda 10-15-larga borib, shoxlar kerak, shoxlar chiqarishimiz mumkin. Bu ikkita mahalda kesishimiz daraxtlar sekinlatishiga olib keladi. Undan tashqari suvni ham kamroq berishimiz kerak. Ya'ni suvni masalan tomchilab sug'orish tizimi bo'lsa, biz kunlik yarim soat, 1 soat berilgan joylarda bu yerlarda 30-40%ga suvni kamaytirib berishimiz kerak. Undan tashqari o'sishni sekinlatadigan Regalis degan preparatimiz bor, buni qo'llashimiz mumkin va shoxlarni egish, mana bu yerda ko'rganingizlardek, mana tikka shoxlarimiz bor, ularni kesib gorizontaliga o'tkazamiz. Shoxlar egilgan joylari bor. 1-2 yarusda va yon shoxlarni 45 gradus, 60 gradus past tomonga qarab egish gorizontaldan. Bu ham daraxtlarni ko'proq meva kirib o'sishini sekinlatishga olib keladi. Demak, birinchi qiladigan ishimiz suvdan kesish vaqtidan mevalarni ko'paytirish orqali, egish orqali va regalis preparatini sepish. Unda ham agar ish bermaydigan bo'lsa, bu qilayotgan ishlarimiz yaxshisi bahorda o'sish boshlanayotgan paytida daraxtlarni 30-40 santimetr uzunlikda, 30-40 santimetr chuqurlikda ildizini kesib chiqishimiz kerak bo'ladi. Kuchli o'sayotgan daraxtlarda eng oson, eng oddiy sekinlatish yo'li bu ildizlarni kesish hisoblanadi. Bu haqda kitobimda ham bor, olma yetishtirish kitobimda. Shunga murojaat qilishinglar tavsiya qilaman.